Assalomu alaykum va rahmatulloh. Ma qilayotgan so'zingiz ustiga chiqing qani. Ana mana shu yigitlar qo'li mashalloh shu darvoza Xizmatlarimizni inshaalloh tekis qilib, uylarga shunaqa chiroyli qo'llarni olib borishlik nasib qilsin bizga ham. Mashalloh. Masalan, pullarini tilla свет da qilib, o'zlarini yopib, tubiga burgalarini qo'yib, shiliklarni yopishtirib, chiroyli qilib suratga qo'yib olib borib qo'yib beramiz. Nima, darvoza ham qilasizlarmi, darvoza? Darvoza yo'q, darvoza qilmaymiz. Kachalachi, kachala. Kachalik qilamiz, скамейка qilamiz, навес павес сварка ishlar bo'lsa qilamiz. Faqat darvozadan tashqari. Shagird ham olasizlarmi? Shagird olamiz, shagird. Shagird ana shu Shagird nomerchilar olamiz, kim ishchi anavi? olamiz, kelaverasizlar. Xizmat telefon nomerlarimiz. Ha, ana ha. Ma ishchi, shagird ham olishar ekan mana. Ishchi, shagird olar ekan. Ishchilar bo'lsa kelib mana shu narsalarni o'rganib, mana shu narsalarni qildirib ketsanglar bo'lar ekan.